Sekretsiya bezlari qalqasong bez. Sekretsiya bezlari to'g'risida tushuncha o'zi sekretsiya bezlari ajratadigan va quyiladigan qismiga ko'ra nima? Ya'ni tuzilish funksiyasiga ko'ra tashqi ichki aralashga bo'linadi. Demak, tashqi ichki aralashga bo'linadi. Demak, birinchisi tashqi sekretsiya bezlari nimalar kiradisa ostonasi belgilab qo'yish kerak. So'lang, ichak devori, oshqozon devori, sut, yog', ko'z yosh bezlari bular tashqi mumkin oshadi. Birontasini aytilmaymizki, qonga quyiladi deb. Ko'z yosh tashqariga, yog' bezi tashqariga, teri bezi tashqariga, so'lang tashqariga. Shunda masalan oshqozondan ajratilgan shirayam ichkariga kirishiga deyish mumkin, noto'g'ri. Ha? Shunda adashib qolmaydi. So'lagam ichkariga deysan, yo'q. So'lang tashqi bo'ladi. Qachonki qonga quyilsa bu ichki bo'ladi. Qonga quyilmasa bu tashqi. Tashqi sekret bezlari demak bular sekret bezlari bo'ladi. Tushunarli? Ularning sekret maxsus yo'l orqali ichki organlar bo'shlig'iga tashqi muhit teri sirtiga quyiladi, lekin qonga quyilmaydi. So'rak oshqozon va ichak shilliq qavatidagi bezlardan ishlab chiqariladi va fermentlar ta'sirida oziq moddalarni hazm qiladi. Ichki sekretsiya bezlari. Ichki sekretsiya bezlari sekret chiqarish yo'li bo'lmaydi. Ular ajratgan gormonlar qonga chiqariladi. Tushunasizmi? Ular ajratgan gormonlar qonga quyiladi. Endi sizlarga savol. Ichki sekretsiya bezi bor, tashqi sekretsiya bezi bor. Sekretor mana bez ajratgan sekret mahsulot qaysi birida gormon deyiladi? Ichki sekretsiyada, tashqi sekretsiyada? Ichki sekretsiyada. Tushunasizmi? Mana qarang, so'lak gormon ajratiladi. Demaysizlarmi? To'g'rimi? Masalan, teri gormoni ajratiladi demaysizlarmi? Shunda men cho'kkanasiga bitta berib ketayman. Ichki sekretsiya bezlarining sekret chiqarish yo'li bo'lmaydi. Ular ajratgan suyuqlik gormonlar deyiladi va gormonlar qonga chiqadi. Qalqon sumun bez birinchisi, qalqon oldi bez ikkinchisi, gipofiz 3, epifiz 4, buyrak usti 5, 6, ayrizmon bezlari ana bu ostida 5. Demak, ichki sekretsiya bezlari hisoblanadi. Organizmdagi ba'zi, ya'ni ayrim ham ichki bezlar, ham ichki, ham tashqi sekret vazifasini, funksiyasini bajaradi. 3-ta oshqozon osti bezi, jinsiy bezlar va jigar xuddi vazifasini bajaradi. Misol uchun, aralash sekretor bezlarga deyiladi bularga, oshqozon osti bezini olsak, ichki sekretsiya bezi sifatida qonga gormonlar, ya'ni insulin gormoni ishlab chiqaradi. Tashqi sekretsiya bezi sifatida gormon emas, nima? Fermentlar ishlab chiqaradi. Jinsiy bezlar esa qonga jinsiy gormonlar ishlab chiqaradi, jinsiy yo'llarni tuxum urug' hujayralar ishlab chiqaradi. Jigar ichki bo'shlig'iga o't yo'liga qonga esa qon tarkibiga kiradigan gem va boshqa oqsillar ishlab chiqaradi. Qalqon sumon bez. Ichki sekretsiya, tashqi sekretsiya bu. Ichki sekretsiya bez. Eng yirik bez massasi 5-10 yoshli bolalarda 10 gram, katta yoshdagi odamlarda 25-30 gram keladi. Qalqon sumon bez bo'yinning oldingi qismida joylashgan bo'lib, qildoqni oldingi va ikki yonini yopib turadi. Bez chap va o'ng bo'laklardan iborat bo'lib, juda ko'p qon va limfa tomirlari hamda nervlar bilan ta'minlangan. Qalqon sumon bez gormoni tiroksin ta'sirida yod moddasi ko'p bo'ladi. Tiroksin organizmda o'zi moddalar almashinuvini tezlashtiradi va nerv qo'zg'aluvchanligini kuchaytirish xususiyatiga ega. Ikkita xususiyati bor. Eslaymizmi? Tiroksin bir tomonlama ta'sirmi, ko'p tomonlama ta'sirmi? Ko'p tomonlama ta'siri bor. Xo'p, organizmda moddalar almashinuvini ham tezlashtiryapti. Nerv qo'zg'aluvchanligini kuchaytirish xususiyatiga ega. Bu gormonning yetishmasligi yoki ortiqcha ishlab chiqarishi organizmda og'ir xastaliklar paydo bo'ladi. Demak, bu xastaliklarda ikkiga bo'lsak bo'ladi. Birinchisi bu gormon kamayishi, ikkinchisi kuchayish natijasi kelib chiqadi. Kamayishi bilan kelib chiqadigan kasallikka kriterizm mistema endemik. Ko'payishi, kuchayishi natijasi kelib chiqadigan kasalliklar bazidov, gipertrixoz, tirotoksikoz degan kasalliklar keladi. Demak, yetishmaganda, ya'ni kamayganda birinchisi yosh bolalarda o'sish, aqliy va jismoniy rivojlanish juda sekin bo'ladi, kretinizm pastalik paydo bo'ladi. Katta yoshli odamlarda bez faoliyati pastayib, tiroksin kam ishlab chiqarilsa,
kami ise miksizime kasallik ibisi. Bu kasallikte moddalar almashinu sekinlashib, nerv sistemasi qo'zg'alishining pasayadi, qovoqlar ishlab ketadi. Ayrim hududlarda suv tarkibida yod yetishmasligi deb tushunili, qalqon tomon bezerklashib, bo'yinlash paydo bo'ladi. Bu endemik buqoq. Demak, endemik buqoq ham kam ishlab chiqarishi bezni funksiyasi kamayish natijasiga kelib chiqadi. Xo'p, endemik buqoq deb ataladigan bu kasallikning oldini olish uchun oz suda yod qo'shib ishlov beriladi. Qalqon tomon bez funksiyasi kuchayib, tireoksin gormoni ortiqcha ishlab chiqarsa ham kasallik kelib chiqar ekan. Demak, kamaysa ham kasallik, ortsa ham kasallik kelib chiqar. Ortiqcha ishlab chiqarilgan bez gormonlari organizmda moddalar almashinuvini kuchayib, nerv sistemasi qo'zg'alishini ortishi, kishi ozib ketishi, ya'ni bu vazidov kasallik keltirib chiqaradi. Bu xastalikda ko'pincha kasal odamning ko'zlari notabiiy chaqchaygan bo'ladi. Kasallikni davolashda ikkita usul bor ekan. Qalqon tomon bez funksiyasini pasaytiradigan preparatlar, dorilar foydalaniladi. Ba'zan bezning bir qismini olib tashlanadi. Qizlar balog'atga yetishi davrida qalqon tomon bez funksiyasi birmuncha kuchayib, tirotoksikoz kasalligining yengil alomatlar kelib chiqadi. Birinchisi tez jahl chiqishi, uyqusizlik, ishtahaning pasayishi, terlash paydo bo'lishi. Demak, mana bu to'rtta simptom tirotoksikoz kasalligining yengil alomatlari kiradi.